Necati Şaşmaz ve Özgü Namal Kaşkırlar Mekanı filmde. Rollerde Selçuk Yöntem, Oktay Kaynarca, İpek Tenolcay, Müge Ulusoy, Gürkan Uygun, Osman Vober, Nihat Nikerel, Sefa Zengin, Hande Kazanova, prodüser Osman Sinav. Chet elga ketmabdi og'a. Aytganingizdek bolalar kelishibdi. Memati ularni olib ketibdi. Har tomonga odam yubordim og'a. Qayerdaliklarini qidiryapmiz. Siz bilan eski uydan gaplashib. Odam yubordim ammo ketishibdi. Telefonlar o'chirilgan. Yo'qishlar bilan qayerdaliklarini aniqlaymiz. Men bilan katta o'yin o'ynashyapti Yahyo. Polat bilan meni qarama qarshi qo'yishdi. Nesrin bir bahona. To'fon bo'layapti. Ammo jilova menda. Kemam suvga cho'kmaydi. Nesrinni top, Yahyo. Hech kim Efe uchun tovon puli so'ramadimi? Yo'q. Hech kim biz olib qochdik deb qo'ng'iroq ham qilmadimi? Hech kim kim olib qochganini bilmadi, shunaqami? Bilsam Mehmet topib, Efemni olib kelardi Safiya. Bu aqlga sig'maydigan narsa. Meni ham aqlim yetmadi. Sizni xafa qilish uchun aytmayapman, oyi. Yo'q, xafa bo'lmadim. Doim bir sabab qidirdik. Kim, nega bizni o'g'limizni olib qochadi va yo'qoladi? Dadam kimnidir qiynaganmikin? Bo'lishi mumkin. Ammo unda kimdir o'rtaga chiqib, mana, men ham sizlarni qiynadim demasmidi? Hamma, yonimizda bo'lgan hamma efini kim, nega olib qochganini aytgan odamga borimizni berishimizni bilardi. Ammo hech kim bizdan hech narsa so'ramadi. Efeni ham qaytarib olib kelmadi. O'lgan bo'lishi mumkinmi? Balki uni shuning uchun o'ldirishgandir. Yo'q, o'tirik. Men his qilyapman, Efe tirik. Dadam, shunchalar kuchli ekanlar, tanishlari ko'p ekan, rasmiy tanishlari orqali ma'lumot ololmadilarmi? Efe ketgandan keyin go'yo butun dunyo jimjit bo'lib qolganday edi. Hech kim bir narsa bilmadi, ko'rmadi, eshitmadi. Hamma jim qoldi. Efendim, surishtirdim. Ali Jondonni chet elda ish olib borayotgani ehtimoli oz.
Biz uchun yoki boshqa tashkilotlar uchun ishlagan farqli ismlarni, juda ko'p maxfiy xizmat xodimlarini aniqladik. Lekin hech kim bunaqa odam borligini bilmaydi. Bunaqada shu yerda, Turkiyada. Turkiyada bo'lsa shu yerda o'qigan, shu yerda katta bo'lgani uchun albatta bir vazifada. Qanday maxsus vazifada ishlashi mumkin? Surishtir esat. Biz bilan ishlaydigan doktorlar hali jondan o'lganidan keyin yoki shunga yaqin bir vaqtda plastik operatsiya qilishganmi yo'qmi? Balki ismi bilan birga yuzini ham o'zgartirishgan. Surishtiraman afandim. Natija chiqmasa bu ishni yopamiz. Chojun boshini bolani tashvishga qo'yamiz. Hali o'lmagan bo'lsa bizni deb o'ladi. Aslanni qattiqroq tekshiramiz. Kiperdan ham so'raymiz. Ish aslida o'sha yerdan boshlangan. Xo'p afandim. Kavkazdan mehmonlaringiz xabar qilishdi. Biroz kech bo'lishar ekan. Kelishsin esat. Tepada ishkal bo'lib turibdi. Dadam Efe'den ayrıldılar. Keyin sizdan ham. Kasal bo'ldingiz. Lekin mendan ayrilishga qanday qo'li bordi, oyi? Dadang kuchli. Eng kuchli bo'lishi mumkin, ammo qo'rqoq emas. Yo'qotishning nimaligini tushungandan keyin seni yo'qotishdan qo'rqdi va yonidan uzoqlashtirdi. Bu yo'qotish. Men bir o'zim katta bo'ldim. Hech kimim yo'q edi. Kichkina qiz edim. Hamma narsa qilishi mumkin edi. Hamma dugonalarim narkotik bilan yashashardi. Atrofimdagi eng yaxshi odam kim edi bilasizmi? Yolg'izligini his qilmaslik uchun 42 yildan beri bitta uyda yashaydigan matematika professori. Meni shunaqa joyda yashashga yuborsa-yu, bu qanaqasiga yo'qotish bo'lmasin. Sen uzoqda eding. Mana qara, hozir soppa-soq qarshimda turibsan. Meni hayotga qaytarding. Efeni bag'rimdan o'g'irlab ketishdi. Yonginamdan, bag'rimizdan olib ketishdi. Dadang to'g'ri qilgan qizim. Balki sog' bo'lganimda bunday qilishga majbur bo'lmasdi. Ammo to'g'ri qilgan. Dadam shuncha yildan beri baxtsizlar. Siz baxtsizsiz. Men baxtsizman. Balki Xudo Efeni yonimizdan olib, unga baxt bergandir. Baxt nima o'zi? Balki unga yetishishimiz bizning baxtimiz, ammo uning baxtsizligi. Baxtni kim belgilaydi? Xudomi? Insonmi? Xudo jazoini bergurlar sira qimirlashmaydi-ya. Shaytonim qo'lingga avtomatni oldi, o'qlab Xudo yaratdi dema. Hammasini otib tashla, deyapti. Ammo yangi sevgi arafasida bu ishni qilib, muhabbatdan mosuvo bo'lish taqdir emas. Ahmoqlik bu. Sen shu yerda tur. Yigitlar, sizlar orqaga, sen old eshikka. Sen va sen bu tomonga. Qush ham uchmasin. Boringlar. Nevzat, ichkaridan xabar yo'qmi? Bor. Dam olish kunlari yomg'ir yog'ar ekan. Polat og'a aytdimi? O'q yomg'iri dedimi? Diqqat bilan quloq solib o'tiribman. Polat og'alardan ovoz yo'q. Polat og'a urushdan oldin shunaqa tayyorlanadimi? Bunaqada Abdulhayga ichkarida nima bor? Je, bu mavzu jonimga tegdi. Doim shunaqa. Og'a nima desa, xo'p deydi. O'zing fikr yurit, analiz qil, yo'q. Qanaqa analiz? Nima, analizni bilmaysanmi? Qayerdan bilay? Mana hozir sen xabarlarni tinglayapsan. Yog'ingarchilik bo'ladi, deyapti. Agar ertaga yomg'ir yog'sa, analiz bo'ladi. Yog'masa, talqin bo'ladi. Qaysi bir ekanini oldindan qayerdan bilasan? Oldindan bilish taxmin deyiladi.
Murat ağa, nega sen bilan emas Abdulha bilan yurishini endi tushundim. Nega ekan, Nevzat bey? Sen odamni boshini aylantirib yuborar ekansan. Men ana shunday tayyorlanaman, Nevzat bey. Tashqaridagilarni qanday chalg'itish yo'lini topdim. Bitta ham o'q otmasdan. Sen shu yerda o'tir. Tashqaridagilar qiynalsin endi. Bu yer qanaqa joy? Yangi olishibdi. Meni xabarim yo'q. Nega Polat bizni u yerdan olib bu yerga keltirdi, me'mor siz? Ya, xudo haqqi. Bu yerda dadamni joy emasligini qayerdan bilamiz? Nega bu ishga aralashdim, ha? Polat dadam bilan gaplashishga. Qayerdaligimizni aytishga ketdi. Yanga, sen çok o'zgarib ketibsiz. Bu nima ahvol? Sizga nima bo'lyapti? Odamlarga ishonchim qolmadi, Memati. Bunaqada nega menga qo'ng'iroq qildingiz? Polatni taniymizmi? Bu nima deganingiz? Boshingiz joyida tursin deb sizni bu yerga olib keldi. Yana qanday tanish mumkin? Bilasanmi nega sendan bir ish chiqmaydi? Seni katta odam bo'lasan deb o'ylagandim. Ammo bu aql bilan bo'la olmaysan. Senga dadamga ishonmayman deyapman. Sen bo'lsang tanimagan odamga ishonyapsan. Sen nimalarni o'ylayapsan? Polat og'a, Polat og'a deyapsan. Sen Polat og'angni sotmadingmi? Tashlab ketmadingmi? Unga ishonsang ham u senga nega ishonsin? Seni nega kechirsin? Hozir men dadamni yoniga borib kechiring desam, kechiradimi? Men hech kimni sotmadim. Seningcha shunday. Ko'ramiz u nima der ekan. Agar ichkarida bolalar bo'lmasa, opaligingizga qaramasdan peshonangizdan otardim. Bo'ldi, boshimni og'ritib yubordingiz. Boshing og'rimasin. Baribir Polat og'ang bittasini yuboradi. Seni ham, meni ham boshimizni oladi. Eren, mashinaga chiq. Tinchlikmi? Erende işim var. Tamam abi. Hop bırak ağa. Selam aleyküm yok mu? Şaştırıp ben. Burar mamam var mı? Dostlar aman polis. Nege mamam bu derece? Ne yaptın ben? Neyse yenge ne mi kıldım? Hiç nasıl kılmadın? Kılgenge toz kıllık hem kılmadın. Eren bile ne alakası var? O toz kıllık kıladı. Bu hafta aman polis. Senga omonat. Yo'q, birodar, Allohga omonat. Og'a, men bir xato qildimmi? Yo'q. Og'a, men bir xato qildimmi? Yo'q, Eren. Xato qildim. Bu ishga Hikmat og'ani aralashtirmasdan kelib o'zim gaplashishim kerak edi. Yonimda ishlashni istaysanmi? Ha, og'a. Mafiyoz bo'lishni xohlayapsan, shundaymi? Bunaqa emas. Bo'lasan.
Baxtını kim belgiləydi? Xuda mı? İnsan mı? Oddi adamlar üçün xuda. Qolganlar oddi emasliklarini isbotlash uchun xudolikka da'vo qilishadi. Shundaymi, dada? Niyating nima, Sofiya? Sizni yaxshiroq tanishga harakat qilyapman. Masalan, qanchalik kuchli ekanligingizga qiziqyapman. Yetarlicha. Kuchingiz o'g'lingizni topishga yetadimi, dada? Sofiya, senga nima bo'lyapti? Yetadimi, yetmaydimi? Yetmaydi. Unaqada sizni baxtingizni kim belgilaydi? Oilam. Ya'ni yo'q narsa. Men Kanadaga qaytishim mumkin. Oyim yana kasal bo'ladi. Efe shundoq ham yo'q. Modomiki baxtsiz ekansiz, nega kuchli bo'lishni istaysiz? Shu orqali baxtga erishish uchunmi? Qo'rqitib yubording. Qo'ysang-chi, sen qo'rquvni bilasanmi? Polat, menga qara. Aytmoqchi edim. Ishing bor edi. Ovqatlangani bormoqchi eding-ku? Nima qilganingni bilasanmi, Elif? Ering bu yerda nima qilyapti? Buni sen so'rayapsanmi? Nega bu da'voga kirding, Elif? Ishimga aralashma, Polat. Sen meni ishimga aralashyapsan. O'zimcha to'g'ri qilyapman deb o'ylayapsanmi? Kelib sizni olamingizda meni yangi deyishar ekan deding, keyin esa buni bila turib Lazioga qarshi qizi tomonda turibsan. Bu nima degani bilasanmi? Polat alamdar tish tirnog'i bilan Lazioga urush ochdi degani. Xo'sh, men shunday urush ochdimmi? Yo'q. Endi menga javob ber. Sen advokatmisan, buzg'unchimisan? Bo'rttiryapsan. Elif, sen mafiya nimaligini bilasanmi? Menimcha sen bo'rttiryapsan. Bu dunyoda odamni chaqachalik qadri yo'q. Kimsan? Hech kimsan. Sen qanday qilib onangni, ukangni, yaqinlaringni bunday olovni ichiga tashlayapsan? Borib bularni Nesringa tushuntir. Nega menga gapiryapsan? Men ishimni qilyapman, sen ham ishingni qil. Hammasini o'z vaqtida ko'rasan. Menga dardingni ayt. Mendan nimani intiqomini olyapsan? Nimani ko'rsatmoqchisan? Hayoting bilan hazillashib, nimani isbotlashga urinyapsan? Kimni e'tiborni tortishni istayapsan? Menimi? Eplading. Mana shu yerdaman. Seni e'tiboringni tortib nima qilaman? Yangi bo'lishga urinyapti deb o'ylayapsanmi? Bu olamni nimaligini juda yaxshi bilaman. Bu olamda ayol nima bo'lishini ham. Bu odam meni shu yerda tashlab ketdi. Kimni e'tiborimni tortishga uringan deb o'ylayapsan? Juda oson. Alina. Ali tirik. Yashayapti. Meni sevadi. Kirgan yo'limdan qutqaradigan darajada sevadimi yo'qmi, shuni ko'rishni istayman. Mafiya urushining o'rtasida qoldimmi? Agar Ali tirik bo'lsa, kelib meni qutqaradi. Ko'raman, kim kimni sevishini. Ali o'zini yaxshi ko'radimi? Menimi? Vataninimi? Men ham kimni sevishimga qaror beraman. Alinimi? O'zimnimi? Yoki... Endi menga Erin bu yerda nima qilayotganini aytasizlarmi? O'zini ham yaxshi ko'radi. Seni ham yaxshi ko'radi. Meni. Shuning uchun yashayapti. Sevganing uchun mafiyani ichiga kirding. O'king ham yaqinlarini deb mafiyaga kirdi. Erin, men katta mafiya otasiman. Opangga ega chiqa olmadim. Sen opangni shu yerda turishini o'rgan. Tashqariga chiqishiga, burnini har joyga tiqishiga to'sqinlik qil. Shunda sen ham katta bo'lasan. Mana senga otalarning otasi bo'lish imkoni.
Eren bo'ldi qil, yo'limdan qoch. Opa, siz bo'ldi qiling. Baribir chiqarmayman. Chiqarmayman deganing nimasi? Bu odam kelib senga vazifa qoldirgani uchunmi? Ayb kelib yurmaysiz. Bo'lat og'a haq. Uni o'rinda bo'lsam, sizni bunchalik ayab o'tirmasdim. Nima qilarding? Tizzamga otarmiding? Kech bo'lmasa bir marta otardim. Vakili emasmisan? Ot. Opa, joyingizga o'tib o'tiring. Odamlar jahlini chiqarmang. Eren, katta kiysa menda. Betarbiya. Men bilan qanday gaplashyapsan? Xafa bo'lmang. Sizni bu yerdan chiqarmayman. Nima qilasan? Otasanmi? Opam siz. Sizga qurol o'qtalmayman. Ammo o'zimni otaman. Bu ishlarga aralashib joningizni qiynashni istar ekansiz, men yordamchi bo'laman opa. Bo'lan bilan Ziyo bir-biriga dushman bo'ldi. Bittasi keladi. Yo Ziyo yoki Bo'lat. Endi ikkovi Qaraxonlining tomi ostida tura olmaydi. La Ziyoga shuncha gapirdik. Bizga quloq solmadi. Endi ko'ramiz nima bo'lishini. Men bilan ishlashni istasang, yo do'st bo'lasan, yoki dushman, Bekir og'a. Seni kattasi senga. Haqqini inkor qilgan haromzoda. Ammo aslida hammasini boshlagan kim? Qoraxon deymi? Qolatmi? Yo La Ziyoma. Men xalqasini tortib olib, qo'llariga granata tutqizdim. Endi qo'ldan qo'lga o'tib yuribdi. Kimni qo'lida portlashini ko'ramiz. Ochig'ini aytaman, seni Ibrohimning bunga shunaqa ishtaha bilan qarab turibdi, uzoqdan bomba deb o'ylayapti chamasi. Kelibeni ortida kim bor? Asl muammo shunda, Tunjay aka. Ankara? Ankara hech kimni orqasida turmaydi. Kim ish boshlasa yelkasiga qoqadi. Oq yo'l deydi. Kirveni qulog'iga shivirlayotgan odam bor. Turadigan joyi mana shu deb. Shuni bilki, soyasi o'zidan og'irroq bittasi bor. Unaqada sizni kelishingizni hazm qilolmadi Halil Ibrohim bey? Yo'q. Men bugun kech sherik bo'lamiz desam, ukasini so'yib bo'lsa ham keladi. Long'orda shuni kesib. Boshqa iloji ham yo'q. Shunaqa qiyin vaziyatki, bir tomonda Ziyo og'a, bir tomonda Po'lat, bir tomonda kengash bor. Ammo nariki tomonda Jon Po'latga meni jon qarzim bor. Safimiz aniq. Ziyo og'a akalik qiladi, boshqasini tuzog'iga tushmaydi. Jon Po'latni dushman deb bilmaydi. O'rtaga tushsakmikin, ha? O'raga tushgan orada qoladi. Aslo, Tunjay uka. Ker. Og'a, bezovta qilaman. Mumkin bo'lsa gapiraver, abidin. Og'a, sizga aytmasam bo'lmasdi. Konteyner haydovchilari oyoqqa turishibdi. Biz Halil Ibrohimdan boshqasi bilan ishlamaymiz. Undan otalik ko'rdik, boshqa odamni tanimaymiz. Uni mashinalarni sottirmaymiz. Boshqasi uchun ikki odam ham haydamaymiz deyishibdi. Shofer arkadaşlar. Haydovchilar haqlar. Biz kim u, siz qilgan otalikni qilish nima? Agar qabul qilsangiz, nozik sovg'angizni qaytarsam, yigitlar ishsiz qolishmasin. Hech kimni tirikchiligini qoldirmayman. Alloh jazosini. Xudo o'sha konteynerlarni jazosini bersin. Men ularni sovg'a qiladigan do'st topdim. Qaytib olar ekanman. Otasi ham sizlar, boshqasi ham. Hammasini suyaklarimiz sindiraman. Bu oyoqqa turish nima degani? Yo'q, bu sababli emas, Halil Ibrohim bey. Ya'ni maqsad aniq bo'ldi. Men ukamga sovg'ani berdim. Agar ukam sovg'adan xursand bo'lmasa, astag'firulloh, bunday bo'lishi mumkin emas.
Habidin ağayını, işte adamını hem başkar olmaz eken siz. Bu yerde nimakla yürüpsiz. İstifaga çıkın, ketin ağayını. Hop oladı ağa. Hop yapırma Habidin. Taşkarı geçek. Xudo cezasını versin bu Abidin'ni. Bir iş ne yapıl olmaydı. Mollarını oladigan manzillerin bana bu yer. 40 kişi. Ama mol tayyor. Pulni kutayapman. Men topshiraman, sizler pulni yig'asizlar. Reshod. Yanlış olursa hata bo'lsa seni taniymiz. Bizni ishda xato bo'lmaydi. Doğru iş bo'lgandan keyin bir-birimizni tanimasak ham bo'ladi. Ularni ko'ray. Live. Filmga aktyorlardan Afzal Rafiqov, Sanjar Sadullayev, Mohira Nurmatova ovoz berishgan. Rejissyor Shamsiddin Husomiddinov, ovoz rejissyorlari Zarif Yo'ldoshev, Pavel Karpov, prodyuser Shahnoza Ahmedova.